bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillahi rolalloh subhana va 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 ala alihi ajmain bad alloh taolodan yordam so'rab sahobalar hayoti haqida bo'layotgan darslarimizni davom ettiramiz alloh taolo o'zi darslarimizni davomli va manfaatli qilayotgan bo'lsin mana sahobalarni hayotlarini biz dars qilib bir qanchasini dars qilib o'tdik alhamdulillah lekin mana shu darslarni da bir quruq' eshitib o'tib ketmasligimiz kerak albatta har bitta darsdan o'zimizga bir manfaat foyda olishimiz kerak bo'ladi alloh taolo mana shunday foyda olgan kishilardan qilsin hammamizni va mana shu sahobalar o'zlarini hayotiga tamomiy mushrik bo'lib turib avvalida keyin islomda qanday tadbiq qilganligiga hayron qolasiz mana shu kishilar komil kishilar bo'lganligiga yana bir tarafdan hayron qolasiz va yana shu bilan birgalikda biz bu sahobalar haqida e'tiqodlarimizni to'g'ri qilib olishimiz kerak bo'ladi navbatdagi siz bilan gaplashmoqchi bo'lgan qissamizni qahramoni huzayfatulyamon deb mashhur bo'lgan sohobiylardan bu kishi rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sirlarini sohibi deb mashhur bo'lgan hammamiz eshitganmiz ko'pchiligimiz bilamiz bu kishi haqida lekin ba'zi bir qirralarini bilmashimiz mumkin mana shu qirralarni inshaalloh darsimiz davomida bilib olamiz rasululloh sallallohu alayhi va sallam vasallam huzayfatulyamon va hamda abdulloh ibn masudni maqtab shunday deb aytdilar Ma ma ibn huzayfa sizlarga qanday bir hadis aytsa sizlar uni tasdiqlanglar va abdulloh ibn masud sizlarga qur'onni qayerdan o'qib beradigan bo'lsa xuddi shunday qiroat qilinglar deb turib aytdilar ya'ni mana bu sahobalarni maqtashlik mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu kishilarni mana unday hayotlarini eshitib turib bilasizki har bitta jihatdan komil bo'lgan masalan ilmda bo'lsin yoki masalan tirikchilikda bo'lsin yoki jihod maydonida bo'lsin har bitta narsada komil bo'lganda ya'ni bizga o'xshab chala insonlar bo'lmagan rasululloh sollollohu alayhi vasallam mana shu yamon bilan makkada ilk ko'rishgan paytda rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yamon gapiradi shunda rasululloh aytadiki ey huzayfa xohlasang muhojirlardan bo'l xohlasang ansonlardan bo'lgin mana shu ikki jamoani o'zingga yoqqanini tanlab olgin deb turib aytganlar ya'ni mana shu ikki jamoani o'zingga yoqqanini tanlab olgin deb turib mana shu qissani o'ziga xos bir siri bor huzayfatul yomon endi mana shu ikki mukarram bo'lgan jamoatlarni biriga nisbatlanishlikda ajoyib bir siri bor qissasi bor mana shu qissasi bilan hozir sizni tanishtirib o'tamiz huzayfani otasi abu huzayfa ya'ni yamon makkalik kishi bo'lgan abz qabilasidan bo'lgan lekin makkadagi mana shu bir o'zini vatandoshini o'ldirib keyin makkadan madinaga e ko'chib ketishga majbur bo'ladi madinaga e borib madinani e kattalaridan bo'lgan abdu ashhal degan yani, qabilasi bilan birgalikda ana shu qabila bilan bitim tuzadi va ular bilan quda andachilik qiladi va uni huzayfa degan yani, mana ana shu yerda madinada farzandi tug'iladi demak ota makkalik bo'lgan ona bo'lsa nimalik bo'lyapti madinalik bo'lgan keyin mana shu yamon yamonni ya'ni mana shu qissamizda qahramonini otasi va hamda makkaga kirishini o'rtasida to'sqinchilik qilib turgan mana shu to'siqlar keyinchalik yo'q bo'ladi keyin yomon makka bilan madinani o'rtasida qatnab turadi lekin yashaydigan yeri asosiy yeri ko'proq madinada bo'lgan va arab jazirasida islom nuri asta sekin balqigan paytda bizni qissamizda qahramoni mana shu yomon huzayfani otasi abiz qabilalarini o'ntasini bittasi bo'lgan rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bular elchi bo'lib kelib rasulullohni oldida islomini e'lon qilgan mana shuni hammasi rasululloh madinaga hijrat qilishdan oldin bo'lib o'tgan voqealardi mana shu yerda mana huzayfa asl makkalik lekin ulg'ayib katta bo'ladigan yeri madinada bo'lgan asl makkalik bo'lgan mana huzayfa yamon musulmon bo'lgan bir xonadonda ulg'aydi islomga birinchi kirgan ota onani qo'lida tarbiya topdi va rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rmasdan burun rasulullohga shunday muhabbat qildi rasululloh sallallohu alayhi va sallamni qiyofalarini ko'rishga mushtoq bo'lib yashardi huzayfa rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ko'rishlikka bo'lgan shavqi kundan kunga ortib borardi musulmon bo'lgandan beri rasulullohni holatlari siyratlari haqida o'rganishga harakat qilardi rasulullohni sifatlari haqida rasululloh qanaqa zot deb doim so'rab turardi mana shu so'raganligi rasulullohga bo'lgan muhabbatini oshqini, intilishini yana ham ziyoda qilib boraverardi shunda bir kun mana Makka ga e rahlat qilib boradi shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni ana shu yerda ko'radi rasululloh bilan ko'rishganda ya'ni yoshi yaşı yoshiroq bo'ladi haligi qiziqqon bo'ladi endi aytadiki Ya rasululloh men muhojirmanmi yo ansormanmi deydi rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana shu yuqorida aytgan so'zimizni mana shu yerda aytganki xohlasang muhojirlardan bo'lgan, xohlasang ansorlardan bo'lgan o'zingga yoqqanini tanlab olgin deb turib aytganlar shunda huzayfa men unda ansoriylardan bo'laman deb turib aytgan Va yana rasululloh sallallohu alayhi va sallam madinaga kelgan hijrat qilib borgandan keyin huzayfa rasululloh sallallohu alayhi va sallamni qattiq mulozamat qiladi rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan birga har bitta jangga qatnashadi illo birinchi jang badr jangiga qatnasha olmaydi. buni ham o'ziga xos sababi bor huzayfa radhiyallohu anhu bizga o'zi aytib beradi badrdan qolganligi qissasini badr jangiga borishimizdan bizni to'sib qolgan to'siq madinani tashqarisida biz deydi otam bilan men madinani tashqarisida edim bizni Quraysh kofirlari ushab oldi va aytishdiki qayerda qayerga ketyapsizlar dedi biz madinaga dedik sizlar muhammadga yordam bermoqchisizlar shekilli deb turib kofirlar aytdi biz yo'q biz faqat madinaga ketyapmiz deb turib turib oldik shunda bizni qo'yib qo'yiyvorishdan ular qo'yib yubormadi illo bizni ahdi paymon oldi bizdan qasamyod oldi sizlar muhammadga yordam bermaysizlar muhammad bilan birga bizga qarshi urushmaysizlar keyin qo'yib yuboramiz bo'lmasa qo'yib dedi biz mushriklarga ahi paymon berdik ho'p muhammad bilan birga jang qilmaymiz sizlarga qarshi deb turib ahd paymon berdikda keyin bizni qo'yib yuordi deydi keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kelib madinaga kelib rasulullohni oldiga borganimizdan keyin qurashni qilgan ishini rasulullohga aytdik nima qilaylik rasululloh deganimizda rasululloh de Rasul sallallohu alayhi vasallam bo'lmasa biz ularni ahdiga vafo qilamiz va ollohdan ularga qarshi yordam so'raymiz deb turib aytgan mana shu bitta jangni holati yana bitta jang uhud jangida qarang sahobani o'zini asli mana bu yoshi yosh bo'ladi otasi yoshi kattaroq bo'lgan mana shu yerlarda har bitta yerda bularni komil inson ekanligini bilib olasiz mana uhud jangi bo'lgan paytda huzayfa o'zini otasi yomon bilan birgalikda nihoyatda qattiq olishadi huzayfa ana shu yerda qattiq musibatlar qiyinchilikni ichida chiqib keladi salomat holatda chiqadi lekin otasi mana shu yerda shahid bo'ladi qiziq yeri shundaki otasini shahid bo'lishi musulmonlar shahid qilib qo'ygan bo'ladi mushriklar emas buni ham ajoyib bir qissasi bor buni qissasi quyidagicha bo'lgan uhud kunida rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu huzayfani otasi yamonni va sobit ibn qoisni ayollar va yosh bolalar bilan birgalikda ana shu madinada qo'rg'onga tashlab keladi chunki ikkalasi yoshi katta bo'lib qolgan yani yosh qariya edi jang u nimada badrda uhudda alanga olayotgan paytda yomon o'zini sherigi sobit ibn vaqsga aytadiki ey baraka topgur nimani kutyapmiz deydi ya'ni mana shu qissamizni qahramonni otasi qarang shijoatga intilganda sahobalar bizdagi qariyalar u jihod desa sochlari oqarib ketadi bir yo'l qari bo'lib o'lib qolay deydi lekin sahobalarda unaqa bo'lmagan nimani kutyapmiz degan allohga qasamki sen bilan bizni umrimiz bitta oyog'imiz yerda bittasi go'rda bir ikki kunlik umrimiz qoldi yur qilichimizni olaylik Rasul sallallohu alayhi vasallamga boraylik hatto Alloh bizni payg'ambari bilan birga shahodatni rizq qilib bergan bo'lsa ajab emas edi keyin bular mana shu yerda o'tirmasdan darhol qilichlarini olib insonlar bilan jangga borib jangga kirishib ketishdi ammo Sobit ibn sobitq ana shu yerda alloh subhanahu va taolo mushriklarni qo'lida shahodatni bunga mukarram qilib bergan edi ammo huzayfani otasi yomon bo'ladigan bo'lsa musulmonlarni qilichiga duchor bo'lib qoldi bu kishi lekin musulmonlar tanib o'ldirmadi bilmasdan tanimadi mushrik deb turib o'yladi huzayfa mana shu yerda shunday ovozlarni ichida otajon otajon degancha qoldi hech kim eshitmadi keyin mana shu qariya musulmon o'zini ashoblari sheriklarini oldida shahid bo'lib yiqildi huzayfa faqat mana shu quyidagi gapini aytdi xolos boshqa gapni aytmadi alloh taolo sizlarni mag'firat qilsin o'zi u alloh taolo zero rahm qiluvchilarni eng rahm deb turib aytdi rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzayfaga otasini hunini to'lashlikni xohlaganida huzayfa aytdiki yo rasululloh otam shahodatni talab qilib yurardi mana shahodatga erishdi inshaalloh. men guvoh bo'linglarki men otamni diyasini otamni hunini musulmonlarga sadaqa qildim musulmonlarga infoq qildim deb turib sadaqadan ana shu yerda hundan ham voz kechdi mana shu ishni işte, qilish bilan rasululloh sollallohu alayhi vassallamni yana bir martabasini qo'lga kiritdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunday tekshirib qanaqa ekanligini bir o'rganishga harakat qildida huzayfada uchta xislati bor edi alohida ajrab turardi aytdikku sahobalar o'zi komil kishilar bo'lgan lekin yana ustiga ustak mana shu ajoyib xislatlari borlardi mana shu xislatlardan bittasi mushkulab shunday qiyinchiliklar tug'ib kelgan paytda mana shu qiyinchiliklardan chiqib ketishlikka shunday aql zakovati o'tkir aql zakovati bor edi va hamda qiyinchilik tug'ilib qolgan paytda darhol yilib yug'uradigan fidoyilik bo'ladigan fidoyilikni ko'rsatib turadigan edi va yana shu bilan birga birgada sirni nihoyatda yaxshi saqlaydigan kishi edi hech kim uni sirni bir olishlikka hech kimni kuchi yetmadi aytmadi hech kimga rasululloh sallallohu alayhi va vassallamni yana bir siyosati bor ediki o'zini asxoblarini imtiyozlarini o'rganishga rasululloh harakat qilardi qanaqa xislati bor qanaqa qobiliyati bor ana shunga harakat qilardi va hamda sahobalarni qalbida ichida yashirinib yotgan sahobalarni talantlarini yuzaga chiqarishga harakat qilardi mana shu rasulullo sallallohu alayhi va vasallamni shu ishi har bir sahobani munosib bo'lgan o'ringa qo'yish bilan bo'lardi ya'ni hozirgi kunda masalan insonlarda ham mana shunaqa narsa borki har bitta insonda masalan qobiliyat bor bir insoni ko'rasiz kuchi bor bir insonni ko'rasiz zehni bor bir insonni ko'rasiz yaxshi pul topadi nima qilish kerak mana shu qobiliyatni o'zini o'rniga sarflash kerak bo'ladi masalan kuchi bor bo'lgan odam jihod qilsin deymiz zehni bor bo'lgan odam ilm o'qisin deymiz endi yaxshi mablag' topadigan odam ana shu mablag' topib mana shu ikki firqaga ahli ilmlarga mujohidlarga yordam bersin deb turib aytamiz Sahol rasululloh sallallohu alayhi va vasallamni mana shunday xislatlari bor edi madinada musulmonlarni qoplab turgan eng katta mushkila o'zi munofiqlarning borligi edi madinada munofiqlar bor edi yahudlar bo'lsin yoki yahudlarning sheriklari bor edi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga payg'ambarga shunday hiylalarni poylab turardi rasulullohni yo'q qilishga harakat qilib turadigan bir fitna chiqarishga urinardi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam huzayfat yamonga mana shu munofiqlarni ismini ham aytgan edi mana bu sir edi hech kimga rasululloh aytmadi illoh huzayfat yamonga aytdi va hamda huzayfani yana buyurib aytdiki ularni harakatlarini qarab turgin ularni qilayotgan ishlarini kuzatib tur islomga musulmonlarga xatar tug'diradigan bo'lsa shu xatarni oldini olishga harakat qilgin dedi mana shu kundan boshlab huzayfatu yomon rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sirlarini sohibi deb turib nomlangan va hamda Rasul sallallohu alayhi va vassallamni o'zi nihoyatda qattiq bir mavqif, qattiq bir o'rinlarda mana shu qissamizni qahramoni huzayfani ajoyib bir zakovatiga va fidoilik ko'rsatishligiga muhtoj bo'lgan eng qiyinchilik o'rinlarida ham mana shu huzayfani nodir bir istidodi xislatlaridan rasululloh foydalangan mana shu foydalanganligi Xondaq jangida bo'lgan Xondaq jangi hammamizga ma'lum hijratni beshinchi sanasida bo'ladi rasululloh madinaga ko'chib kelgandan ke keyin besh yildan keyin bo'lgan musulmonlarni dushmanlar har tarafdan ustlaridan ham pastlaridan ham o'rab olgan bo'ladi musulmonlarni shunday qamal qilib olgan bo'ladi mana shu qamal uzun bo'lib musulmonlarga nihoyatda musibat qattiq bo'ladi qiyinchilik holati shiddat nihoyatda musulmonlarga qiyin bo'lgan holat nihoyatda ko'p mushriklar kelgan edi qur'on iborasi bilan aytsak hatto zag'otil absor deb mana keladiyu qur'onda ko'zlar shunday toyilib bo'g'izda qalblari bo'g'izlarga kelib qolgan payt va musulmonlar Alloh taologa har xil gumonlarni qilib tashagan payt deydi quroysh ham va quroysh bilan birga bo'lgan mushrik bo'lgan ittifoqdoshlari mana shunaqa hal qiluvchi bir lahzada musulmonlardan holati yaxshigina emas edi balki musulmonlardan holati bettar edi undan yaxshi emas edi alloh subhanahu va taolo mana shu mushriklarga g'azab qilganligidan shunday bir g'azabini to'kkan ularga mushriklarning quvvati ketib azimatlari shunday so'nib ketgan edi larzaga kelishgan edi ustiga ustek bularga bo'ronli shamolda ham alloh taolo jo'natgan edi mana shu mana shu nihoyatda dahshatli voqea bo'lgan ularni chodirlarini bu bo'ron tak tomiri bilan chodirlarni sug'urib qozonlarni o'ntar to'ntar qilib tashagan, ularning o'tlarini o'chirib tashagan, ularni yuzlariga mayda toshlarni sochadigan shamol edi va ularni ko'zlariga kirib burunlariga shunday kirib ketardi shamol mana shu qiyinchilik holatda edi mana shunday tarixda mana bu o'rinni qirralarni qaraydigan bo'lsangiz ko'pincha birinchi xuddi haligi o'zimizda aytgandek qo'rqoq birinchi mush ko'taradigandek birinchi ingragan firqa yukkizgan lekin raqibini qarshisida ko'z ochib yumguncha bo'lsa ham sobit turganlar ana shular g'olib bo'lib ketavergan mana shu lahzada ham jangni ajoyib bir qahramonligi yoziladigan bir lahzalar bo'lganki ana shu kofir bo'lgan quroyish va quroyishni boshqa ittifoq toshlarini xabarlarini olish uchun ajoyib bir fazilatlar bo'lgan ajoyib bir o'rin bo'lgan mana shu o'rinda bir qator sizga aytib beramiz mana shu yerdan rasululloh sallallohu alayhi va sallam vasallam Yamonni bir iste'dodiga rasululloh muhtoj bo'ladi nihoyatda ajoyib bir tajribasi bor edi huzayfani nima qildi rasululloh ana shu dushmanni ichiga bir insonni jo'natishni qas qildi Kech paytda yarim kechasi kunduz emas kunduz tanib qoladi Kech paytda jo'natishga harakat qildi. Quroy ana shu quroyishda mushriklarni xabarini rasulullohga olib kelish uchun biron bir hiyla qilmasdan turib shu ishni qilib olaylik dedi bizga mana shu o'lim bilan olishlik bo'lgan qissani ana shu safarda huzayfani o'ziga bizga rivoyat qilib aytib bergan aytadiki mana shu kechada biz hammamiz saf tortib o'tirgan edik abu sufyon u mushrik bo'lgan abu sufyon va abu sufyon bilan birgalikda birgalikda makka mushriklari biza yuqorimizda turardi ya'ni tepa tarafda turgan banu qurayzo bo'lsa yahudlardan u past tarafimiz dedi. biz ayollarimizga o'zlarimizga, farzandlarimizga mana shu banu qurayzani hiylalaridan qo'rqib turardik mana shu kecha bizga shunday bir zulmatli kecha kelgan edi bir shamol nihoyatda bo qattiq bo'lgan edi va shamolni ajoyib xuddi bo'rini uvillashiga o'xshagan shamul nimalari ovozlari kelib turardi men bunga o'xshagan kecha hech bo'lganligini o'ylamardim ya'ni eslay olmayman deb turib huzafat yomon aytib bergan mana shu kecha nihoyatda bir qattiq edi bizni bittamiz o'zini barmog'ini qorong'ida ko'rmardi ham deb aytadi shu darajada qorong'i bo'lganligi uchun qo'lini ham ko'rmardi hatto munofiqlar bo'lsa rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan izn so'rardi yo rasululloh bizni uylarimiz ochiq u orqa tarafdan masalan dushman kelishi mumkin haqiqatda orqa taraf ochiq bo'lgan lekin bu munofiqlar bahona qilganedi orqa tarafdan dushman kelishi mumkin yo rasululloh o'ziz izn bering deb turib aytishgan lekin o'zi aslida u ochiq emas edi munofiqlarni bahonasi edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam izn beradi ular munofiqlar ketib ketib hattoki usti uch yuztacha qoldik deydi ko'pchilik ketgan uch yuztacha qoldik degan mana shu paytda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam turib har bir kishini alohidama alohida tekshirgan hatto meni oldimga keldi va men o'zimni ayolimni bir yopinchig'i bo'lgan hatto tizzaga ham tushib turmaydigan bir yopinchig'ini bir yopinib o'tirardim soat sootgaligimdan dag' titrardim deydi menga rasululloh yaqinlashdi men shu o'tirib tiz cho'kib o'tirgan edim bu kim dedi shunda men huzayfaman ya rasululloh deb aytdim huzayfa senmi ha men dedim Ya'ni ochlik va sovuq qattiq bo'lganligidan tik turishni xohlamadim deb aytgan chunki och qolgan edi faqat ha men deb aytishga kuchim yetdi xolos dedi. shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadiki mana bu mushriklarni ichida bir xabar borda sen ularni harbiy qarorgohlariga kechpayt bor va ularni xabarlarini bizga olib kelgin dedi. men chiqdim dedi. Insonlarning ichida nihoyatda qo'rqayotgan odam o'zi men bo'lsam kerak edi deb aytadi nihoyatda soq otayotgan edim rasululloh salallohu alayhi vasallam mana shu yerda duo qildi yo olloh o'zing huzayfani oldi tarafidan ham orqa tarafidan ham o'ng tarafidan ham chap tarafidan ham ustidan ham ostidan ham o'zing saqlagin deb turib aytdi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallamni mana shu duosi tugar tugamas ollohga qasamki olloh mendagi qo'rquvni va soqotishlarimni shunday kekkizdi shunday hech narsa ko'rmaganday bo'lib qoldim deydi shab ketishni boshlagan paytimda rasululloh sollallohu alayhi vasallam menga ey huzayfa deb qattiq tayinladiki ularni ichida biron bir ish qilmagin hatto meni oldimga ularni xabarini olib kel hech narsa qilma dedi men ho'p bo'ladi dedim kech payt qanotini ostida nihoyatda zulmatli bo'lgan kechada men asta sekin dushmanni ichiga kirib bordim hatto mushriklarni askarlarini ichiga kirdim xuddi ularni bittasiga o'xshab o'tirib oldim mana sahobalarni qobiliyati mana shunday bo'lganda hech kim kallasiga keltira olmasa kerak bu qissani bu qissa sahih qissalardan imom Muslim rivoyat qilgan hayron qolasiz mana shu ozgina payt o'tgandan keyin mana safni ichiga kirgan ana shu mushriklarni ichiga abu sufyon ularni ichida darhol ana shu yerda xutba turib odamlarga gapirishni boshlagan chunki abu sufyon kattasi bo'lgan katta mushrik bo'lgan bo aytgan ey Quraysh jamoasi men sizlarga bir gapni aytaman dedi muhammadga mana shu xabar yetib borishni xohlamayman dedi sizlarni hal bittanglar o'zini oldida o'tirgan kim ekanligiga qarab olsin dedi. yani qorong'i bo'lgan kimligiga qarab olsin degan Qaray, mana shu sohobiyni qilgan ishini sha oldimda odamni qo'lini ushadim" dey, ushladim deydi huzayfatyomon kimsan deb turib aytgan kimsan deganda men falonchiman deb turib aytgan mana shunday bo'lganda bular abu Sufyon mana shu yerda yana so'zini davom etkizib ey Quraysh jamoasi sizlar Allohga qasamki bir diyorda turibsizlar hech bir qaror topmadik ya'ni yaxshi o'rnasha olmadik bu yerga ulovlarimiz halok bo'lib ketdi banu quroyza ham bizdan tashab ketib qoldi Ya'ni bizga ahd bergan edi banu quroyza deganda banu quroyza ular tashab ketib qolgan bu yahudiylarning madinadagi bir qabiladashi bo'lgan endi Voy, mana shamol ham ko'rdinglar o'zi shamolni endi bu yerda turishimizning foydasi yo'q ketinglar dedi men ham ketaman dedi sha o'zini tuyasiga borib tuyasini qoziqidan chiqarib o'tirib tuyasini urib asta sekin ketishni xohladi rasululloh sallallohu alayhi va sallam meni biror bir narsa qilmasligimni qattiq tayinlagan edi bo'lmasam uni bir o'q ok bilan hayotini hal qilib qo'ygan bo'lardim dedi. mana shu paytda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga qaytib bordim borsam rasululloh sallallohu alayhi va sallam ba'zi ayollarni yopinchig'ini o'ragan holatda namoz o'qiyotganligini ko'rdim va meni rasululloh ko'rgandan keyin shunday menga rasululloh yaqinlashtirib hali yopinchig'ini ba'zi qismini tizzamga shunday yopdi dedi. shunda men rasulullohga qissani mana shu yuqoridagi holatda aytib berdim rasululloh nihoyatda qattiq xursand bo'ldi Allohga hamd hamd hamda aytdi va allohga sanolar hamdi sanolar aytdi degan huzayfat yamonni sifati mana shunday bo'lganda va hamda bizni mana shu qissamizda qahramoni huzayfat yomon hayoti mobaynida munofiqlarning sirrini bilib mana shu kishida omonat bo'lib yashadi va xalifalar ham rasulullohdan keyin huzayfatun yamonga murojaat qiladigan bo'ldi hatto mana umar ibn hattob roziyallohu anhu biron bir musulmon agar vafot etadigan bo'lsa so'rardi huzayfa keldimi yo'qmi deb agar ha huzayfa keldi desa halifa edi imom bo'lib namoz o'qirdi agar yo'q kelmadi desa shayx qilardi va namozdan to'xtardi sizlar o'zinglar o'qib qo'yinglar derdi chunki munofiq bo'lish mumkin degan yani ehtimol bor edida shunda bir kuni umar ibn hattob radhiyallohu anhu Huzayfatun Yamondan so'raydi meni ishchilarimni ichida biron bir munofiq bormi deganda ha bitta bor dedi. kim ayt an deganda yo aytmayman dedi. aytmayman degan ya'ni mana shunday sirga puxta odamlar bo'lgan bular shunda huzayfa aytadiki lekin umar ko'p o'tmasdan xuddi unga aytilgandek ana shu odamni ishdan oliordi degan Ya'ni bu endi sahobiy bo'lgandan keyin aytdikku sahobiylarda farosati bor qobiliyatli kishilar bo'lgan bizga o'xshab chala bo'lmagan bizda agar birontasi sizga birodari sirni aytsa ham hech kimga kim aytma degandida de de, mayli senga aytib qo'yaveraman deb turib aytib qo'yaveradi va yana mana shu yuqoridagi aytib o'tgan qissalarimizni ko'pchilik bilamiz endi lekin ba'zi ba'zibir yana qissasi borki ko'pchilik eshitmagan musulmonlarga huzayfatyamon musulmonlarga nahovand dinavur hamazon roy degan shaharlarni fath qilishda nihoyatda katta hissasini qo'shgan va hamda musulmonlarni tarqov bo'lib turgan holatida bitta mushafga jamlashga katta bir yondashgan kishilardan bo'ladi huzayfatn yomon mana shuni hammasiga qaramasdan mana shuncha fazilati rasululloh maqtab qo'ygani mana shuni hammasiga qaramasdan huzayfatin yomon olloh taolodan qattiq qo'rqadigan kishilardan edi ollohni azobidan qo'rqardi o'lim kasali bilan duchor bo'lgan paytda ba'zi sahobalar tunni yarimida keladi shunda huzayfa aytadiki bu qaysi soat deydi Tonga yaqin qoldin deb turib aytadi atrofidagi kishilar huzayfa allohga duo qilib iltijo qiladiki yo Alloh, jahannamga olib boradigan tongdan o'zingdan panoh so'rab iltijo qilaman jahannamga olib boradigan tongdan o'zingga panoh so'rab iltijo qilaman ya'ni mana shunday tongdan saqlaginki jahannamga olib borib qo'ymasin deb turib nihoyatda qattiq duo qilardi keyin bu kishi o'zinglar bilan kafan oldinglarmi olib keldinglarmi deb turib aytdi ha deyishdi kafanlarni ham qimmat qilib narxlarni ko'tarib yubormanglar agar ya'ni mana shunaqa qimmat kafanda o'rashinglar shart emas agar allohni huzurida menga yaxshilik bo'ladigan bo'lsa shu yaxshilikni alloh taolo oxiratda o'zi beradi agar boshqa narsa bo'ladigan bo'lsa o'zi dunyoni o'zidan alloh taolo olib qo'yadi deb keyin bu kishi duo qilishni boshladi yo olloh o'zingga ma'lum men boylikdan ko'ra faqirlikni yaxshi ko'raman aziz bo'lib yashashdan ko'ra xorroq bo'lib yashashni yaxshi ko'raman hayotdan ko'ra o'limni yaxshi ko'raman deb mana shunday deb duo qilardi keyin bu kishi ruhi asta sekin chiqar ekan ajoyib bir so'zlarni aytardi habib o'zi orzu qilib kutgan narsasiga keldi nadomat qilgan kishi najot topmadi deb turib aytardi ya'ni xuddi jannatni qo'lga kiritib ketgandek so'zlarni gapirardi alloh taolo mana shunday haqiqatdan ham huzayfatyaode sahobalarga o'zi rahm qilgan bo'lsin bu kishi insonlarni ichida yakka yolg'iz hamma insonga namuna bo'lib yashadi mana bu sahobalarni bir qissalardan bir lavhalar xolos o'zi aslida ulamolarni alohida katta katta bir yozgan kitoblari borki ana shu kitoblarni agar siz o'qiydigan bo'lsangiz ko'z yoshlaringiz ko'zingizdan tinmay qo'yadi alloh taolo o'zi darslarimizni دعم لي وما علي قيام بوسن والله أعلم سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته